Hamma gapimiz kulgili, hammasi. Biz to'g'ridan to'g'ri tushunadigan bo'lsak, gaplarimiz g'alat holat kelib chiqadi. Qisqartirib gapiramiz. Masalan, bolalar samovar degan choyxonada o'tirgan bo'lsa, samovar degan choyxonada o'tiribman demaydi. Qayerda san desa, samovarda o'tiribman deydi-ya. Bizda shaharda dunyo degan kafe bor, dunyo. O'sha dunyo kafesiga karantin paytida to'yga aytishdi, 30 talik to'yga. Endi to'ydan ozgina oldin to'y degalari telefon qilib ogohlantiradi-yu. Menga to'y degasi telefon qilyapti. Nodirjon, dunyoga keldingizmi deydi. Men aytdim, aka 26 yil bo'ldi dunyoga kelganimga. U kafeni aytayotgan ekan. Bir yil tug'ilgan kunim bo'ldi uyda. Hamma o'rtoqlarim keldi. Bitta o'rtog'im kechikib qoldi. Bolalar aytdi, telefon qildi dedi. Men bilan telefonda gaplashayotgan payt o'sha bola dunyo kafesini oldidan o'tib kelayotgan ekanda. O'rtoq bolalar ham kutib qoldi. Osham soviyapti. Qachon kelasan desam o'rtog'im, mana o'rtoq dunyodan o'tdim boryapman deydi. O'sha dunyo kafesidan o'tgandan keyin gaylar red qilayotgan ekan. Endi shopirlar bo'lsa biladi. Shopirlarning bitta odati bor, red bo'lsa, radar bo'lsa, bir-birini ogohlantiradi. Men o'tirgan mashinani shopiri orqadagi o'rtog'ini ogohlantiryapti. Alo, o'rtoq, ehtiyot bo'l. Dunyodan o'tgandan keyin qattiq red bo'lyapti dedi. O'sha dunyo ikkita ekan. Yonma-yon ekan. Endi birinchi bitta qurgan, ishi yurishib ketgan, puli ko'payib ketgan. Yonida yana bitta qurgan, o'rtada yo'l bor. Bir kun bittasiga telefon qilib, qayerdasan desam, ikki dunyoning o'rtasidaman deydi. O'sha dunyoning bittasiga kirdik, dunyo pilusiga kirdik. Bolalar bilan o'tirdik, yedik, ichdik, maza qildik. Ofitsiant keldi, nima kamchilik dedi. Hammasi joyida, hisobni olib keling, ketamiz dedik. Ofitsiant hisobni olib kelib, bir gap gapirdi, yarim soat kuldimda. Nima deydi? Bolalar sizlardan 150 ming so'm bo'pti, pulini shundoq narigi dunyoga to'laysizlar deydi. Men aytdim, shu dunyoda hal qilishdi, iloji yo'qmi desam, yo'q, kassamiz narigi dunyoda deydi. Mana bu somsangiz zo'r ekan. Yoqdi bizga. Uydagilarga ham olib ketaylik. Bormayana desam, tugab qoldi, oxirini sizlarga berdim deydi. Iloji yo'qmi desam, bor deydi. Narigi dunyodan olib kelib beraman deydi. Qiziq bizda o'zbek xalqi. Bejizga ham konsertimizning nomini hayotiy hangomalar deb nomlamadik. Hayotda juda ham ko'p kulgili voqealarga duch kelaman. Bilmadim, hayot qiziqchi bo'lishimizni xohlayaptimi? 2 yil bo'ldi, 2 yil bo'ldi akam uylantirdik. Kenayimni yomonlamoqchi emasman, zo'r. Lekin injiqroqda ayollar nimaga bunaqasizlar? Injiqroq. 2 yil bo'lgan bo'lsa bizni uyga kelin bo'lib tushganiga 2 yilda ichida mehmonxonani aboyini 8 marta almashtirdik. Usta keladi, aboyni almashtiradi. Ha, mebel rangiga to'g'ri kelmayapti deydi. Yana keladi, yana almashtiradi. Ha, pardani rangiga to'g'ri kelmayapti deydi. 8-inchi aboy almashtirishimiz. Ustani ham joniga tegdi. Akamni ham joniga tegdi. Akam ustani oldiga borib, "Ustaka, qanaqa aboyga almashtirsak arzonroq tushadi?" deganda usta ham joniga tekkan ekanda, "Uka, aboy demas, xotinda almashtir, arzonroq tushadi" deydi. Lekin qo'li shirin, ovqatni zo'r qiladi. Kelinlarning bitta odati bor, ovqat qilishdan oldin kimdan so'raydi? Qaynona so'ramasin hamchi? So'ramasin hamchi? Kenayim ham so'raydi onamdan. "Ayajon, nima ovqat qilay?" dedi bir kun. "Ayam, osh qiling kelin" degandilar. Suvni ko'proq sovorgan ekan, shovla bo'lib qopti. Ertasi kuni kelib, "Nima ovqat qilay?" "Ayajon" deganda ayam ham, "Dimlama qiling" degandilar. Suvni ko'proq sovorgan ekan, sho'rva bo'lib qopti. 3-chi kuni kelib, "Ayajon, nima ovqat qilay?" deganda ayam ham, "Endi qiziqchi emasmi? Kelin, siz ovqatni qilavering, nomini pishgandan keyin qo'yamiz" dedi. Bozorga bordim. Futbolka olmoqchi bo'lib magazinga kirdim. Birinchi futbolkani kiyib ko'rdim. Razmer to'g'ri kelmadi.
İkincisini giyip kurdum razmer doğru geldi. Rengi doğru kemedi. Üçüncüsünü giyip kurdum razmeri hem doğru geldi. Rengi hem doğru geldi. Narx doğru kemedi. Xullas, altıncı futbolkani giyip kurdum doğru geldi. Sotuvchini oldiga borib, aka mana shu futbolka menga ma'qul bo'ldi. Nech pul turadi desam sotuvchi ham, "Uka, kiyib ketaver, o'zing kiyib kelgan futbolka bu" deydi menga. Shunda do'kondan chiqsam bir akamiz qo'liga ayollarni ko'ylagini olib olgan yugurib ketyapti-da. Ha, aka, shoshmang. Qayerga desam uyga ketyapman deydi. Nimaga desam keneyinga kiyim oldim deydi. A sekiroq borsiz bo'lmaydimi desam bo'lmaydi uka deydi. Nimaga desam sekiroq borsam ko'ylak modadan qolib ketyapti deydi. Kostyum shim tiktiraman dedim. Konsertga sizlarni qarshilarga chiroyli bo'lib chiqay dedim. Tikuvchiga bordim. Tikuvchi endi material olib borib berganman. Tepadan pastga qarab o'lchadi. Pastdan tepaga qarab o'lchadi. Yonga qarab o'lchadi. Orqaga qarang dedi. Shunda orqaga qarasam orqadan o'lchadi. Yarim soat o'lchadi-da. Tikuvchiga aytdim: "Aka, materialdan o'zimga ham qolsin deyapsizmi?" desam: "Yo'q, uka, menga qolishi aniq, sizga ham yetish kerak-da bu" dedi. Hayotiy hangomalar qizig'i, bemalol qarshi chalib tabriklab qo'ysanglar bo'ladi. Men shu yil san'at oliygohi talabasi bo'ldim. Birinchi kurs. 8 yil deganda o'qishga kirdim. Ustozlarimizni hammasi tanib qolgan, qorovul ham taniydi. Men shu bolani olmasa keyingi yil yana keladi, o dedi. O'tkizib yuborish dedi. Institutda bizga dars o'tamiz, aktyorlik mahorati hayvonlarga o'xshatiladi-da. Birinchi hafta borib eşekni o'xshatib berdim. İkinci hafta bordumda itni o'xshatib berdim. Üçüncü hafta borib mushukni o'xshatib berdim. Hayvon bo'lish jonimga tegdi. Domla oldiga borib, "Domla, nechinchi kursgacha hayvon bo'lamiz?" desam, "Domlam ham gapga ustamasmi? Bolam, men shu institutni bitirib odam bo'lib ketmaguningcha hayvon bo'lib yuraverasan" deydi. Ukam 4-chi sinfda maktabda o'qiydi. Dadam aytdilar, "Bolam, choraylikni 5 baho bilan tugatsang kompyuter olib beraman" dedilar. Onam aytdilar, "Rostdan ham 5 baho bilan tugatsang PlayStation olib beraman" dedilar. Xullas, ukam meni oldimga kelib, "Aka, siz nima olib berasiz?" dedim. Men aytdim, "Hech narsa olib bermayman, olib kelgan bahoyinga qarab pul beraman" dedim. 3 olib kelsang 3000, 4 olib kelsang 4000, 5 olib kelsang 5000 beraman" dedim. Qayerdan ham va'da qilib, birinchi kun 2ta 5 olib keldi. 10 berdim. İkinci kun 4ta 5 olib keldi. 20 berdim. Üçüncü kun 20 bitta 5 olib ketdi. Sekin savdolashib o'tdim. "Ukajon, 3000 na to'g'ri kelmaydimi?" desam, "Aka, 3000 ushdan narxku." "3500 dan beray" desam, "To'g'ri kelmaydi" deydi. "Nimaga?" desam, "O'zim ham ustozimdan 4000 na sotib oldim" deydi. Hayot yangomalar qiziqda 2 yil oldin o'rtog'im uylandi-da. Hamma xizmat bo'lib oladi-yu, hamma. Menga taklifnoma chiqarish tushdi. Chiqartirib keluvdik, hammaga yozyapmiz, bir 15 tacha odamga taklifnoma yetmadi. Kuyov bola aytdi, "Yana 15 ta chiqarib ket" dedi. Endi turib chiqib ketsam, bobosi o'tirgan ekan davrada, "Bolam, hech qayerga bormaysan" dedi. "Nimaga?" desam, "Ana, kuyovni akasini to'ydan qolgan taklifnomalar bor, shunga yozaverasizlar" deydi. "Yo'q, otaxon, u o'tmaydi" desam, "Nimaga o'tmaydi" deydi. "O'tadi. Mana, meni sunnat to'yimdagi taklifnomaga akamni uylantirganmiz" deydi. Otaxonlarning ikkita gapidan bittasi kulgili o'zi. Bitta otaxon domlani oldiga boribdi, "Domla, men 41-45 yillari urush yillari bir gunoh ish qilganman" desa domla, "Otaxon, nima gunoh ish qilgansiz?" "Bir begunoh odamni fashistlarning qo'lidan saqlab qolib, uyimda joy berganman" desa domla, "Otaxon, savob ish qilibsiz. Savob" desa otaxonam, "Endi har bir kun uyimda turganiga 100 dollardan olardim-da bolam." "Otaxon, 100 dollardan olasizmi? 500 dollardan olasizmi? Savob ish qilibsiz. Savob. Bor o'ringni" desa otaxonam domlaga qarab, "Domla, nima deysiz? O'sha odamga urush tugaganini aytsammikan, aytmasammikan" dermishdi. Otaxonlar qizig'ida o'zi ikkita gapidan biri kulguli. Bir otaxon kampirga aytdi, "Kampir,
85 ga kirdim. Sen 75 ga kirding. Bitta sir bor. Shu yoshgacha aytmagandim, endi aytay. Sa ona ham voy, chol nima sir debdi. Kampir man daltonikman debdi otaxon. Unisi nima edi? Desa daltonik degani bu hamma rangni bir xil ko'radi degani. Desa ona xonam ha, hijolat bo'lmang chol, men ham negirman dermishdi. Salomat bo'linglar. Rahmat. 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 Endi davramizga bugungi konsertimizni boshlovchisi Bekzod Jo'rayevni taklif etamiz. Bu yigit yaxshi xonanda, mana yuqorida guvohi bo'ldinglar, qo'shiqlar aytdi. Hadib so'z bo'lmasin, odam quloqqa yoqmay qolish mumkin. Shuning uchun Bekzod Jo'rayevga bitta chiroyli qarsa ichalasizlar. Davraga taklif etamiz. Chiroyli kuy qo'shiqlarda davom etamiz. Salomat bo'linglar. Nodir qiziq. Ta'sir bo'lsin. Endi o'ynaymiz, ha, raqs kechamiz. Bolalikda bir qizni sevib qolgan edimda, keyin o'zimga o'zim shu sevganim dedimda. Uni har kun ko'rganda yurak tuk-tuk urardi, u ham uyda o'tirib shirin xayol surardi. Hayot qanchalar zura, unut bo'ldi manzura, ey muhabbat shoshmagin davomini ham so'ra. Hayot qanchalar zura, unut bo'ldi manzura, ey muhabbat shoshmagin davomini ham so'ra. Raqsga tushsa bo'ladi. Bizlar ulg'ayib keyin maktabni ham bitirdik, kelajakka intilib o'z yo'limiz qidirdik. O'tgan har bir onimiz havaslarga aylandi, cheksiz orzu umidlar bekat tomon shaylandi. Hayot qanchalar zo'ra, unut bo'ldi manzura, ey muhabbat shoshmagin davomini ham so'ra. Hayot qanchalar zo'ra, unut bo'ldi manzura, ey muhabbat shoshmagin davomini ham so'ra. Zahriyle bağırın mısın? Ey dostlarım, eşdinler yüreğimde barımı. Sevgi degen bir katta uçuratman yarımı. Can Firuze, Firuze, seni baktli yeter men. Baktlar memleketige, fakat senle gider men. Hayat kancalar zure, unut buldu manzure. Ey muhabbet şaşmagin, devamını ham sure. Hayat kancalar zure, unut buldu manzure. Ey muhabbet şaşmagin, baktli günümüz sure.